Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Anchadan beri video joylamagandik. Yangi video joylaymiz. Ya'ni hikoya deb bekorga aytmadim. Qisqaroq hikoya joylashga harakat qilaman. Ya'ni mazmunli va kayfiyatni qandaydir ma'lum bir miqdorda tushirib ko'taradigan hikoya desak ham bo'ladi buni. Hikoyamiz bugungi dolzarb nima desam bo'ladi? Yurakka yoqadigan, dolzarb emas, yurakka yoqadigan hikoyalardan bo'la qolsin. Inson hayotda, masalan, insonlar aynan yolg'izlik paytlari, ya'ni yoshi balog'at yoshiga yetgandan keyin inson qalbida ikkita qattiq o'zgarish bo'ladi. Endi aynan o'g'il bolalarga nisbatan aytadigan bo'lsam, ikkita qattiq o'zgarish bo'ladi. Birinchisi hayotga bo'lgan o'zgarish, ya'ni hayotda kelajagini qurish uchun harakatni qaysi yo'nalishda olib borishni o'ylaydi. Ya'ni ro'zg'or. Hali uylanmasdan. Ikkinchisi undan ham oldinga turadigan narsa nima deb o'ylaysizlar, topganlarsiz, bu muhabbat mavzusi. Shunga to'xtayman. Qadim zamonda Mashriq va Mag'rib o'rtasida bir qishloq bo'lgan. Qishloq aholisida ichida ko'rkam yigit bo'lgan ekan. Yigit shunchalik ko'rkam ediki, uni hamma yaxshi ko'radi. Ya'ni hamma erkaklar ba'zi havas qilar ekan ko'rkamligiga. Chiroydan Xudo bergan ekan. Ammo bitta kamchiligi bor ekanki, u o'zidan chiroyli, ya'ni o'zini hech qachon ayol zotlar gapirsa unga e'tibor qilmas ekan. Ya'ni o'zini yuqori tutar ekan. Chunki u hayotda hali o'ziga mos juft topolmadim deb yurar ekan. Ya'ni men yagonaman deb yurar ekan. Shunday payti o'sha zamondagi podshohni qizi bo'lgan ekan. Chiroyli ekan, juda chiroyli ekan. U bolaning ta'rifini u ham eshitibdi. Bozorlarda yurgan payti uning ta'rifini eshitibdi. Bola ham qizning, ya'ni Malikaning ta'rifini eshitgan ekan. Bola qishlog'idan chiqib shaharga bordi. Shahar aylanib yurdi. Shaharda hammaning ko'zi unda. Oddiy kiyimdagi bola bo'lsa ham husnda tengi yo'q, ya'ni ko'rkamli yigit ekan. Buni ko'rgan aholi unga mahliyo bo'lishdi. Ya'ni qizlar unga qarashib, "Voy, bu chiroyli yigit ekan" deb. Ko'rkam yigit ekan. Ammo u parvo qilmas, xayolida Malikani u hammadan chiroyli deb bildi. Keyin bu xabar saroyga yetib bordi. Malika ham o'zining tengi yo'q chiroyligini mashhur ekan. Qani bir bozorga tushgan paytda uni ko'rib qolibdi. Malika u bilan uchrashibdi. U bilan suhbat quribdi. Bola ham Malikaning chiroyiga mahliyo bo'lib, uni yaxshi ko'rib qolibdi. Malika esa hozirgacha undan ko'rkamroq yigitni uchratmagan. Ya'ni uni yaxshi ko'rmabdi. Faqat uni ko'rkamligiga havas qilibdi. Ya'ni uni buyum kabi o'zida qolishini xohlabdi. Ammo bola uni yaxshi ko'rib qolibdi. Chunki u bilmaydi, bola Malika uni buyumdek olib qolganini bilmas ekan. Vaqt o'tibdi, Malikani saroyda yashabdi. Malika uni birdaniga o'ziga yor qila olmadi. Ya'ni buyumdek saqlagandek uni o'zining bog'iga ishchi qilib oldi. U bog'da ishlar, Malikani kunda ko'rib turar va unga yana mahliyo bo'lib borar ekan. Vaqtlar o'tibdi, boshqa qirollikdan, boshqa shahzodalardan Malikaga sovchi kelib qoldi. Malika aytganimdek, uni buyum sifatida, ya'ni o'zida qolishini xohlar, ammo unga rozilik bildirmas. Malikaga uni yaxshi ko'rishini haqida, ya'ni Malikani yaxshi ko'rish haqida yigit ham ayta olmas ekan. Sovchilar kelibdi. Ya'ni o'sha qirolliklardan shahzodalar kelibdi. Malika baribir birontasiga tegishga majbur edi. U rozilik beribdi. Badavlat shahzodaga rozilik beribdi. Ammo bola bu qarorni bilganida yurak bag'ri vayron bo'ldi.
Nega ko'rkam bo'lsam, kamko'stim bo'lmasa chiroyda, deb o'ziga savol berdi. Nima aybim uchun u meni qabul qilmadi debdi. Qalban vayron qalb. Malika esa bolani olib ketolmasdi o'zini. Chunki Shahzoda ko'rkam emas, ammo boy edi. Shahzoda Malikaning unga bo'lgan e'tiborini agar ko'rsa, uni qatl qilishidan Malika ham biroz cho'chibdi. Ammo qaytganida u bog'da qolibdi. Malika ketganidan so'ng bolaning chiroyi ham xuddi sovuq muzdek bo'lib qolibdi. Xayolidan Malika ketmas, ich-ichini u yeb borardi. Kunlar o'tibdi, oylar o'tibdi. Bog'dagi ishlar, ya'ni qirollik bog'idagi ishlar ham tugadi. Ya'ni kuz ketdi. Bola qirollikda qiladigan ish qolmaganini sezib, qirollikni asta tark etibdi. Uyiga bordi. Ammo xayolida hali ham Malika, ammo ko'ngli muzlagan. Uyiga boribdi, ota-onasining oldiga boribdi. Dalada oddiy ishlarni qilib yuribdi. Bir kuni qishloq chetida hovuz bo'yida dalada ishlagandan so'ng dam olib turibdi. Qirg'oqning nari tarafida esa bir oddiy qiz, jam unchalik chiroyli kiyinmagan, chiroyli o'ziga qaramagan qiz bo'lsa ham, bola uni qarabdi. Ammo uning qilayotgan ishlari, gapirayotgan so'zlari va atrofga bo'lgan mehr-muhabbatini ko'rib, unda qandaydir yana iliqlik paydo bo'ldi. Qizga qarasa, qiz oddiy kiyingan, oddiy o'zining qishloq aholisi. Bola o'ylabdi va nihoyat yurak tubidagi bu dardni aqlga soldi. O'ylab, agar men Malika meni yaxshi ko'rardi, debdi. Qanaqasiga? O'ziga savol. Ya'ni o'z aksini o'zida tasavvur qildi. Agar men boy bo'lganimda, agar men badavlat bo'lganimda, agar men faqat husnimga ishonmasdan ozgina harakat qilib mablag' orttirganimda, ya'ni shu shahzodalardek bo'lmasa ham oddiy savdogardek hatto mablag'im bo'lganida, balki u mendan kelajagini ko'ra olardi. Ammo u menda kelajagini ko'ra olmadi deb o'ylab, o'ziga fikr xulosa keltirdi. So'ng o'sha qirg'oqda ko'rgan qizni ortidan bordi. Qiz juda samimiy, kulgilari sof, mehri sof edi. Chiroyi unchalik malikadek bo'lmasa ham, bola uning qalbiga endi oshiq bo'libdi. Chiroy o'tkinchiligi, bu dunyoning boyliklari o'tkinchiligi, faqat o'zining tengi va samimiy qalbiga ega inson bilan birga baxtli bo'lish kerakligini va shunday baxtli bo'la olishligini tushunib yetdi. Vaqtlar o'tib unga uylanibdi. Oradan vaqt o'tsa ham bola baxtni hech qachon yo'qotmabdi. Hattoki Malikaning chiroyi ham uning esidan chiqib ketibdi. Malika esa har doimgidek shu hayotda misol qiladigan bo'lsak, boylik, mol davlat bilan, shahzoda bilan hayot kechirdi. Eshitishlarcha, qadimda aytishlaricha, shahzoda Malikadan so'ng yana 2-3 ta boshqa qirollik malikalari yoki ayollariga uylangani haqida xabarlar bor emish. Ammo bizning o'sha ko'rkam oshiq yigitimiz esa faqat bittasi. O'zining qalbiga o't yoqa olgan va o'zining qalbi uni xohlagan va uning qalbini ham xohlagan inson bilan baxtli hayot kechirdi. Shunday ekan, hayotning ayni qanday nuqtasi desam, o'zingizning qurbingiz yetgani va o'zingizning qalbingiz bilan uning qalbi mos kelgani hayotdagi eng mutanosib narsalardan biri, ya'ni tenglik. Ya'ni tengi bilan, ya'ni tenglikni, muvozanatni ushlagan holda qalbni ham birga bog'lay olishlik, bu menimcha juda ajoyib narsa deb hisoblayman. Hozirgi do'stlarimizda ham ko'pchiligida endi hamma aytsin, kulishi mumkin. Moliyaviy qiyinchilik bo'lib turibdi, lekin qalbi talab qilayotganlar bo'lishi mumkin. U malikalarga qo'llaringiz yetmasligi mumkin, lekin sizni ham bir kun qalbingizga o't yoqa oladigan inson topilib qolishi aniq. Rahmat hammaga. Bundan ham yaxshi hikoyalar chiqarishga harakat qilaman. Iloji boricha obunasini bosib, like va tarqatib qo'yinglar.
Agar obunachilarimiz ko'paysa, live ya'ni efir berish imkoniyati bizda paydo bo'ladi va yaxshi va kerakli sifatli kontentlar chiqarishga iloji boricha harakat qilamiz. Kam postlar bo'lsa, uzr so'rayman oldindan. Rahmat hammaga. Sog' va omon bo'lasizlar. Charchamayman.